Qo'yingchi, ko'raychi, nima ular? Nima ushlab keldingiz? Pastga qo'ying, pastga qo'yingchi, ko'raychi. Mana bu bola ko'chaga chiqib hozir yerdan mana jonzotlarni, chumalilarni ushlab kelibdi mana. O'ldiribdi, nechtasini o'ldirding? Ha? Nechtasini o'ldirdingiz chumalini? Mana. Ko'rsatchi. Mana. Ey Xudo. Chumalilarni ushlab kelibdi mana. Nima qilamiz endi? Buni boqamizmi? Ha? Qani, nima bilan boqamiz? Kaltakda boqib beramiz. Yaxshi ko'rmas bizni. Chumalini-ya? Ha. Qayerdan yaxshi ko'rasiz chumalini? Betinida. Ey Xudoyim, ey. Yeb qo'yasizmi? Yo'q. Ha, Yeb qo'ymayman. Yemaysizmi? Ha? Ayaklar borib beray. Oyog'ingizga ko'rsatib chiqasizmi? Ha. Bo'pti, ko'rsatib chiqing.